Shunchaki gul, chiroyli ekan. Bir kichkina gul sizga yarashmayapti, Farina. Boya ko'rsatuvimiz boshlatdik, bu ochilib chiroyli bo'lib qolibsiz dedim-ku. Keyin boya bunday o'ylab qarasam, bitta momo qaldiroq kichkina gul berdim. Shu Olijanob ishq. nima deydi? Menga chidab kelayotganingiz uchun deydi. Marhamat, oling. Rahmat. Shu sizga. Pulini to'lab ketishim kerak-a? Ya. Yo, to'lab ketishim kerak-ku, to'g'rimi? So'nggi tugunga joyga qo'yib ketsangiz bo'ladi. Yo, olib beraymi? Yo, mana qarang. Olib bersam, uyga olib ketasizmi? Yo'q. Men oling. Oling mana, azizlar mana. U yog'ini isboti bilan ko'rasizlar. Men akalarga pulni beraman. Ketdi va'da. Mana do'stonasiga men sizga sovg'a bugungi kun uchun bo'ladimi? Rahmat. Bo'ldi mana. Lekin mana kameradan tashqari kim berib ketish yo'q. Ketdimi? Bo'ldi mana, azizlar mana. Men bu bitta gul olib beraman. Bu gullar olib. Yo'q, kerak emas. Menga shart emas, to'g'ri, unchalik xush ko'rmayman. Uyga borib qo'yib qo'yasiz. Hurmatli yurtdoshlar, ertagacha bo'linglar, asringlar sog'-salomat bo'linglar. Xayrlashganimizda kamera o'chirmaysiz, men pulni ham to'layman. Qani marhamat, xayrlash. Rahmat. Men o'ylayman, jentelmenman. Voy xo'p, oliyjanob yigit, rahmat sizga kattakon sog'-salomat bo'ling. Oliyjanob ish deya o'xshaysiz. Marhamat. Azizlar, agar bu ko'rsatuvimiz sizga yoqqan bo'lsa, juda ham xursandmiz. Ayollarimiz, qizlarimiz har doim mana shu gul kabi ochilib yurishsin. Erkaklarimiz ham, yigitlarimiz ham kayfiyati zo'r bo'lsin. Asosiysi bunchalar zo'rsan ko'rsatuvdan uzoqlashmang. Albatta, bir dona gul bilan, misol uchun o'zingizdan do'stinglar bo'lishi mumkin, singlingilar bo'lishi mumkin, onajoninglar xursand qilsanglar bo'ladi. Halolarini balki. Albatta. 1 2 3 bunchalar zo'rsan. Bunchalar zo'rsan. Sog' bo'ling. Yuring Baxtiy aka. 9860. Bir marta. Hayotda bir marta menga gul olib berdilar. Xursand bo'ldim lekin. Chunki kutmagandim Abbosdan. Jonim. Bo'ldi. Bekzod aka bo'ldi, bitta boshqalar urmaydi. Az ko'p gapirib yuboraman. Yo, mana.